xabaringiz bor, yaqinda Dubay shahriga oilaviy sayohat qildik. Men bu haqida gapirmoqchi emasman. Aynan mana shu Dubay shahridagi kelajak muzeyi haqida gapirmoqchiman. Bu muzeyga maqsadli farzandlarimiz bilan borishni rejalashtirgan edik, chunki katta farzandlarim juda ham texnikaga qiziqishadi va ularda kelajakka bo'lgan g'oyalari, umuman katta-katta bir ishlarni amalga oshirishga bo'lgan ishonchlari paydo bo'lishi uchun ham biz shu yerga borishni niyat qilgan edik. Va bilasizmi, men afsuslanmadim bu yerga olib borganimga. Bolalarimni olib borganimizda shunaqa bo'ldiki, 2070-yilda butun dunyoda tadqiqotlar natijasida nimalar ro'y berishi mumkinligi haqida bir nechta xonalarda tadqiqotlarning natijalari ko'rsatilgan. Masalan, bitta xonaga kirganimizda yer yuzini, o'sha planetalarni bir-biriga bo'ladigan munosabatlari va buni natijasida qaysidir davlatlarda vulqonning otilishi, qaysidir davlatlarda qirg'oqchilik bo'lishi, qaysidir davlatlarda umuman suv bosib, u davlatlarning qaysidir joylari yo'q bo'lib ketishi, qaysidir davlatlarda esa suv toshqinlari bo'lishi kabi farazlar, ya'ni ilmiy isbotlangan tadqiqotlarni natijalari ko'rsatilgan va bu narsani bolalarim ko'rganida voy, demak, mana shunaqa narsalarga u davlatlar tayyor bo'lishi kerak ekan degan bir xulosaga kelishdi. Yoki bitta joyga kirganimizda bir xonada 70-yilda butun dunyoda elektr energiya manbasi yo'qolib qolishi xavfi bor ekanligi va hozirda kosmosda oydan energiya quvvatini olib, uni yerga olib tushib, yerda mana maxsus qurilmalar paydo qilib, shu qurilmalarga elektr energiyasi bilan to'ldirish loyihasi boshlangani haqida ma'lumot oldik va bunda bolalarim shunaqa fikr berishdi: "Ojon, bizda O'zbekistonda bu bo'yicha ish olib borilayotganmikan, yo'qmikan? Nahotki 70-yilda energiya yo'q bo'lib ketadigan bo'lsa, uni qo'shimcha qayerdan olishimiz mumkin bo'ladi? Agar mana shu qurilma ishga tushadi degan bo'lsa, bu nechi pul bo'ladi? O'zbekistonni qaysi hududiga o'rnatish mumkin? Umuman bu o'rnatish mumkinligi haqida qandaydir bir tadqiqotlar bo'layaptimi-kan degan savollar bo'ldi. Yoki bo'lmasam, bitta xonaga kirganimizda u joyda 70-yilga borib, insonlarni oziqlanadigan suv, ya'ni ichimlik suvi yo'q bo'lib qolishi va hozirda aynan Birlashgan Arab Amirliklarida daraxtlar orqali, daraxtlarni ko'kalamlashtirish orqali ichimlik suvini ishlab chiqarish bo'yicha loyihalar boshlanganini, ko'rsatib berishdi. Ya'ni o'sha daraxtlarni barglari qancha katta bo'ladigan bo'lsa, ularga qandaydir ta'sir ko'rsatilgani shu daraxtlarda paydo bo'ladigan suvlar bu insonlar uchun ichimlik suvi bo'lishi mumkinligi, bu manba bo'lishi mumkinligi haqida ma'lumot berishdi va shunda bolalarim O'zbekistondachi barglari katta bo'lgan daraxtlar ekilyaptimi? Bu narsaga e'tibor qaratilmayaptimi? Daraxtlar kesib tashlanyapti-ku bizda ko'p degan bir qo'rquvlar paydo bo'ldi. Yoki bo'lmasam, bitta joyga kirganimizda bir xonada shunaqa ham ko'p, bir 2000 dan ortiq probirkalar osilib turibdi va u yerda yer yuzida 2070-yilda juda ham ko'p hayvonlar va o'simliklar yo'q bo'lib ketish xavfi borligi va hozirda Birlashgan Arab Amirliklarida mana shu o'simlik va hayvonlarni genetikalari probirkalarga olib qo'yilayotganligi, ya'ni yo'q bo'lib ketganida ularni yana vujudga keltirish mumkinligi borasida tadqiqotlar amalga oshirilayotganligini ko'rsatib berishdi va buni ham bolalarim ko'rib, bizda ham aynan o'sha biologiya yo'nalishi bo'yicha yoki zoologiya yo'nalishi bo'yicha bu tadqiqotlar qilinyaptimi, ularni o'sha genetikasini ushlab qolish uchun nimadir ishlar amalga oshirilyaptimi degan bir xavf-xatar bo'ldi ularda va yana bir xonaga kirganimizda u yerda robot, ayol kishi timsolda robotni yoki
robot kuchi, robot mashinalarni eksponatlari qo'yilgan va ishonsangiz, robot ayolni boshda ko'rganimizda robot deb qabul qildik, lekin savol berganingizda ingliz tilida u javob beryapti va uni imo ishoralari, mimikasi, jestlari shunaqa tabiiy chiqayaptiki, siz uni bora-bora robot emas, insondek qabul qilishni boshlayapsiz. Va o'sha bemalol farzandlarim borib, unga savol berishdi va savollariga javob olishga muvaffaq bo'lishdi. Men nima demoqchiman, agar Dubayga boradigan bo'lsangiz, mana shunday muzeylarga borib, bolalarimizni kelajakni oldindan ko'ra olish va qanday xavflar borligi va bu ustida qanday tadqiqotlar amalga oshirish kerakligi haqidagi g'oyalari paydo bo'lishi uchun mana bunday joylar juda ham muhim ekan va niyat qilib qoldim O'zbekiston Respublikasida ham o'ziga xos bo'lgan qandaydir kreativ yondashuv orqali mana shunday kelajak qaratilgan muzeylarmi, qandaydir bir proyektlarmi bo'lishini juda ham niyat qilib qoldim. O'ylaymanki, hozirgi siz bilan bo'lishgan taassurotlarim sizga, sizni farzandlaringizga, umuman balkim talaba bo'lsangiz, sizda qandaydir g'oyalar paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi degan umiddaman. Agar sizga bu ma'lumot yoqqan bo'lsa, kimlar bilan bo'lishni yaxshi bilasiz, ana shu insonlarga bu videoni tarqatib qo'ying.